VIP-MP3.net takdim etadi. Senga borim bergan edim, o-o, ey sevgisi yolg'onchi yor. Qo'y meni uni demadim-ku, menga loyiqsan demadim-ku. Sendan topdim faqatgina azob, sen hech menga vafo qilmading-ku. Otalar ekan tosh, yorlar ekan tosh, yor xiyonatining dastida. Yolg'oni bo'lib tosh ko'zimdan oqar yosh, yor xiyonatining dastida. Juda qattiq adashdim, oqardi sochim, yorildi boshim, juda juda qattiq adashdim. Yo begona qiziga qaradimmi? Nega indamaysan, javob ber. Yo kun bermay seni qiynadimmi? Armon domiga tortadi endi mani. Begona bag'riga bosar endi.